To'ydan keyin ayolim homilador, kabob olib kirdim, yesin deb. Shunda kabobga keyin menga qaradida, "Oilamiz ustuni sizsiz-ku, siz kuchli bo'lishingiz kerak", deb hamma kabobni menga yegizdirib, o'zi Yangi yil salatidan ortib qolgan ko'k no'xatni yeb uxlab qoldi. Hayron qoldim. Tug'ilgan kuniga iPhone 16 olib berishga qaror qildim. Rangini tanla desam, "Adasi, telefonim bor-ku, ekrani ishlamasa ham. Lekin sizni mashinangizga to'rtta yangi balon va тонировка yetishmayapti. Oldin shuni qilib oling", desa, tomog'imga nimadir tiqilgandek bo'ldi. Bir yildan keyin Dubayga uchamiz, pasportni qilaylik desam, "Adasi, shuncha xarajatni nima keragi bor? Dubayni ko'rmoqchi bo'lsak, mana YouTube'dan ham ko'rsak bo'ladi-ku. Siz undan ko'ra do'stlaringiz bilan Tailandga uching. Axir ular ham sizga g'animat-ku", dedi. Yon qo'shnim shu gapni eshitdi. Dod deb yig'lab yubordi. Ikkinchi farzandni ko'rganimizdan keyin ayolimga tilla taqinchoq komplekt olib beraman deb zargarlik do'koniga olib kirib ketayotgandim, qo'limdan ushlab oldi. "Adasi, qiyin payt oldimda turdingiz. Axir men sizni oldingizda qarzdorman", deb shu do'kondan qo'limga tilla soat olib taqib qo'ydi. Zargar hushdan ketib qoldi. Mana shu uchun ham ayollarni yomonlagan.